Ana Nexia 2 bor ekan. Toza mashina bir xil haydalgan. Rangi oq, yili 2009-yil, soni Strambler. Trapana? Trapana. Trapana o'rnatilgan, gidravlikka kondisionerlari yo'q. Kraska petnolar yo'q, toza mashina ekan. Bu balonlarni ko'ramiz, balonlar holati o'tacha. Xo'sh, endi bir joyi bor, endi petno ham deb bo'lmasa kerak-da, hozir men sizga ko'rsatay, sizlarga. Hamma joyi chetib turibdi, mana shag'imi bunday chizilgan, shag'imni bunday bo'yib qo'yilgan, chizilgan, oddiy mix chizadi-ku, o'shanday bo'lgan. Agar o'shani petno deyish mumkin bo'lsa, petno bor. Qolgan joy toza. Saloni super ekan. Chiqol taqilgan mashinaga. Xo'p. Rezinlari bor. Salonimda ko'radigan bo'lsak, audio sistema qo'yilgan, Sony 55 million deyilyapti narxi, narxi ham yaxshi. 156 000 km probeg yurgan. Mana ko'ringlar, salonda radnoy, mana oddiy pulti bor ekan. Savdo ham bo'ldimi? Nechiga berilmadi? 50 ga berilmadi. 55 deyapsiz. Buni variant yo'q-a, faqat naqd. Faqat naqd. Qayerdagi mashin? Denodik mashinasi. Telefon nomerini ayting. 91-lik 589 7002 telefon qilaverasizlar. Bir bor ekan, ideal sostoyaniyada, kraska yo'q, kraskasi toza, donus motor. Xo'p, gidravlikasi bor. Nechtalik ekan? 100talik metan qo'yilgan. Kraskasi ham toza mashina ekan, yili 2008-yil. Ideal turibdi. Nech pul deymiz aka? 60 deyapti. Balonlari GEDO 7 balon qo'yilgan, yangi. 60 aytilyapti. 60 aytilyapti, kelishtirib beriladi. 100 talik metani bor, mana orqadan ko'rinishi. Delfin svetna. Xo'p, mana video registratorlari joyida. Qo'yilgan ekan. Xo'p, saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Bar, Lacetti bar qo'yilgan. 109 000 km yurgan. Audio sistema Pioneer qo'yilgan. Holati zo'r lekin 60 million degan bilan puliga javob beradigan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Nechiga bermadingiz? 54 millionga berilmagan. Shundan tepasiga gaplashaverasizlar. Variant bo'ladimi yo'qmi? Faqat naqdga. Telefon nomerini ayting. 99-lik 426 2666. Nexia 1 bor, yana bitta. Bu ham chiroyli qilingan, chiroyli saqlangan. Mashinasi Sonus ekan, Sonus Trambler. Motor, gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q, metan o'rnatilgan. 58 ekan. Xo'p, bu ham eksport variant. Yilini ham so'raymiz. Bunda petno bor ekan. Bitta ikkita petnolari bor. Lekin yaxshi turibdi. Chevron degan balon qo'yilgan, yangi 4 ta balon. Hozir orqadan ko'rinishi. Yili 2002-yil ekan buni yili. Bu ham lekin zo'r yaxshi turgan. Holati zo'r. Sostoyaniyasi chetda turibdi. Mana bu yerga ko'cha qilingan ekan. Super salon. Chiqol taqilmagan. Salonni ko'rsak. Salon. Radnoy va magnitofon almashtirilgan. 394 000 km yurgan probega pulti bor ekan. Mejigar emas, lekin bor. Oddiyroq pulti bor. Bunga savdo ham bo'ldimi bunga? Hali savdo bo'lgan yo'q. Qanday variant qanday qilamiz? Faqat naqdga ham 58 aytilishi kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 99-lik
426 26 66. Yana bitta Nexia 2 bor ekan, rangi oq. Faqat orqa eshigida petnosi bor buni. Angorni mashinasi. İkinci kola edilebdi. 1.6 motor, gidravlikası bor. Export variant ekan mashina. Metan nechta talik? 90 talik metan o'rnatilgan. Mashina toza mashina. Nech pul deyapsiz? 55 ha? Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q. Faqat narx sotasiz. Ya variant desa bo'ladimi? Variant. Ya variant yo'q ha? Kami bor lekin. Balonlari. Balonlar yangi qo'yilgan ekan. 4 ta balon. Kaskalar da yani çet tutup da bir de şu orka eşiği de petnosu var eken bu tarafı da. 1.6 motor. 90 talik metanı var ama şey ağa petno var eken. Böldü. 55 kamı var. Salonu prostoy. Çikol takılgen. Audio sistemi almıştırılgen. Özen hükümet. Radno emas. Probegini ko'ramiz. 262 000 km yurgan probegi. Xo'p, boshqa narsa yo'q. Qolgani toza. Erta usta kelgan, usta bilan kelgan paytdan javob ham naqa topilmaydi javob. Va u narsani aytdik. Export variant 1.6 motor. Shuni ham hisobga olasizlar. 55 aytilyapti, kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 90 lik 568 8308 Angorda mashinasi. Taksiga mashin qidirib yurganlarga tayyor sariqqa bo'yalgan Nexia 1 bor ekan. Yili 2003 yil, donus motor, gidravlikasi bor. Metan nechtalik? 100 talik metani bor, mana bu yerlarini ko'ringlar. To'liq sariqqa bo'yalgan kraskasi. Xo'p, Altair balon qo'yilgan, 4 ta balon yangi ekan. Narxi balon. Xo'p, saloni super ekan. Bu nima deydi? İnamarka qo'yilgan sirena. Hozir akademik. Xo'p, tablolari Nexia 2 qo'yilgan, 270 000 km yurgan. Sirena koja. Variant qilsa bo'ladi. Nech pul deyapmiz? 40 million aytilyapti, variant qilsa bo'ladi. Savdo ham bo'ldimi? Savdo haqil bo'ladi. Nech pulga bermadingiz? 28 ha, narxga so'rayapti ular ha? Nasiya. Nasiya bo'ldi. Gaplashiladi, qarash qanaqa bo'lsa ham, Liboy varianti gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 91 lik 228 6605. Bir qayerdaki bu? G'alabanaka. G'alabani mashinasi. Nexia 2 bor ekan, yana bitta 45 millionga, yili 2009 yil, rangi oq. Xo'p. Nexia polni bir marta yuqa kraska bo'lgan, udar uchun emas, shunaqa. Chiska qilingan yana shunday bo'lganga. Motor, Sonus gibrid motor, export variant ekan bu ham. Gidravlikasi bor. Mana bu yerlarni ko'ringlar, konditsioneri yo'q, metan nechtalik? 80 talik metani bor. Mana aylantirib ko'ramiz. Xo'p, balonlari yangi qo'yilgan. Tonli kraska qilingan, yuqa kraska qilingan, lekin udar yo'q deyapti. Endi usta bilan kelib ko'rib olasizlar. 45 million aytilyapti. Salon super. Chiqol taqilgan. Xo'p, saloni super ekan. Lasetti bar qo'yilgan, audio sistema o'ziniki. 217 000 km yurgan probegi, to'liq radnoy qolgan joylari. Shu turish turibdi. Buni faqat narxni yo variantda bo'ladimi? Narxga ya. Savdo ham bo'ldimi? Hali bo'lgan yo'q savdo. 45 million qayerdiki?
Altın Saray'daki. Telefon numarı da ayıtın. 99'lik 154 52 47. Telefon kıl yavlaşasılar. 45 kamı bor. Nexia 2 bor. Metallica svet. Yıl 2013 yıl. Bana bir yerde 2010 yazılgan. Donus 1.6 motor. Kansanel gidravlikası bor. Metan ne istedik? Metan 100 talik. 100 talik metan koyulgan. Hop, petnoları var maşinada. Varekte petnolar var. Chevron degen balon koyulgan. Holati o'rtacha. Hop, mana metalika. Metan istalik temir balon ekan. Mana zapaskasi ham joyida. Tagini ko'ramiz. Maşinada petnolar var. 55 milyon aytilyapti. Geliştirip herhalde. Ve şunki akılıngan? Şunki akılıngan mı? Şunki akılıngan eken. Salon süper, çikol takılgan. Rezeni bor. Hop. Lasetti bar koyulgan. Audio sistemi özeneki. Probek 311 bin kilometre yürgen. Hogan joyları. Radnoy. Riyangelik ya başka narsa yok. Bunu variant ise bo'ladimi ya naqd mi? Naqd ko'proq variantdan ko'ra. Lekin kelishsa bo'ladi, kelishsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 93lik 223 93 93. Qayerdiki? Denom? Denom. Nexia 1 bor ekan, buni ham holati zo'r turibdi. Yili 2007 yil. Sonus Trambler. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Gidravlika konsener yok. Kraskasi faqat bitta bir joyda kriloda petnosi bor ekan. Qolgan joyi toza deyilyapti. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Altair balon qo'yilgan, mayaqki balon. 57 million aytilyapti, aytilishi. Xo'p, mana metani, temir metan zapaskasi joyida. Taglarini ham ko'raylik. Yaxshi turibdi. Yaxshi saqlangan, shuning uchun qimmat aytilyapti. Xo'p, saloni prostoy, chiqoli o'ziniki, audio sistema qo'yilgan. 147 000 km yurgan probegi. Qolgan joylari radnoy turibdi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Ha, bir oy, ikki oy kutar ekan. Gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 91lik 516 51 56. Qayerdiki? Buxoroni mashinasi. Yana bitta Nexia 2 bor, bu ham 55 million so'm. Xo'p, yil 2010 yil, Sonus gibrid motor, gidravlikasi bor. Metan nechtalik? 100 talik metani bor. Xo'p, gemroylari ham yaxshi turibdi. Beton shumka qilingan. Mana ko'rasizlar. Mayaqki balon qo'yilgan ekan, Altair balon qo'yilgan. Endi aylantirib ko'ramiz. Xo'p, mashinada petno bor orqa tarafida, orqa eshik tarafda. 100 talik temir metani bor ekan. Tagini ko'ramiz. Mana ko'rinishi. 55 million so'm aytilyapti. Sidena inovarka sidena qo'yilgan. Chiqol taqilgan. Ana 1.6 bor, 85 ming. 172 000 km probegi bor. Yurgan kult bor ekan, oddiy kult, saloni prostoy. Buni variantsa bo'lami yo naqdmi faqat? 40 milliondan 40 millionlar bo'lib qolganini gaplashsa bo'ladi. Ha, boshiga 40 million bersa qolganini gaplashsa bo'ladi. Qayer denovdiki bu ham? Denov mashinasi 55 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 97lik 530 2010. Nexia 2 bor ekan, ideal holatda turibdi. 1.6 motor, yil 2009 yil, 58 million deyilyapti. Propani bor ekan, prostoy, gidravlika konsenerlari yo'q, lekin tomchi kraskasi ham yo'q.
ekspert variant ekan mashina. Sonus balon qo'yilgan. Balon yangi. Aylanib ko'ramiz. Hmm. 58 aytilyapti. Hali ertalabdan hali savdo bo'lgan yo'qda, shuning uchun ham. Hop, salon prostoy, chiqol. Chiqol taqilgan, rezini bor. Hop. Audio sistema o'ziniki. 86 ming kilometr yurgan probega. 86 ming zo'r. Qolgan joylari radnoy hamma joyi. Bu ham xuddi shunaymi variantni gaplashsa? Hamma joyi radnoy. Savdo bo'lmadi hali. Kraskasi yo'q. Javob, kim olaman desa, tekshirib oladi. Savdo bo'lgan yo'q a? Hozir keldi. Hozir bo'ldi. Endi xudo xolasa savdo. Telefon nomerini aytamiz. 97lik 530 20 10. Telefon qilib gaplashasizlar, Denov mashinasi. Nexia 2 bor ekan, yil 2015 yil, 15 ming kilometr yurgan. Yangi mashina. Shunday turgan mashina, yil 2015, 1.6 motor, gidravlikasi bor. Benzinda yuribdimi? Benzinda yuribdi. Hali shunsa gaz ham qo'yilmagan. Kraskalariga javob, toza kraska. Xo'p, baloni yangi turibdi, yangi Demeter baloni, menimcha zavodskoy bo'lsa kerak. Shu turgan mashina, 2015 yili, 1.6 motor. Salonni ko'ramiz. Salon prostoy, chiqol taqilgan, rezinlari joyida. Xo'p, mana probegini bir ko'raylik. Chindan ham 15 ming kilometr yurgan probegi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q. Savdo ham bo'ldimi? 18 de ge bir madis, nesil verir sver olas. Kilişan mı diyeyim? Ne olanı kadar kesin diye değil misin? 75 de bir türlü 75 de değil yaptı, 18 verilmeyen kilişleri bir adı. Fakat nakit ya, kıyırdık mı şunu? Çörçünü kıyır. Çörçünü maşını ası. Dokümentem şu kanaka problemi bulmaydı. Bir kur öz arızı maşını arız. Şu kanaka obsa uçmaz. Böyle, telefon nömeri de edin. 91 lik 232 336 335